alaykum everyone. Sizlarni yana bir darsimda ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi mavzuyimiz plural nouns, ya'ni 5-darsimiz. Plural nouns degani o'zi ko'plik otlar degani. Ya'ni bizni ko'plik otlarni s qo'shish orqali yasaymiz. Ya'ni ingliz tilida s otlarga s qo'shganimizda u lar ma'nosini beradi. Ya'ni bizda asosan s qo'shishni 3 xil turi bor. S, es, ies. Hozir bularni har birini birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchi s dan boshlab ko'ramiz. Hop. S qo'shish qoidasi oddiy undosh harf bilan tugasa va u sanaladigan ot bo'lsa, biz unga s qo'shamiz. Misol uchun, birinchi misolimizni ko'rsak, misol uchun doctor. Ya'ni r harfi bilan tugayapti. O'shaning uchun biz bu yerda s ni qo'shganmiz. Ya'ni doktor sanaladigan ot, shuning uchun ham biz s olamiz. Keyingisi school. Ya'ni bu yerda l harfi bilan tugayapti. L bizda undosh va school sanaladigan ot. Shuning uchun biz buni schools, ya'ni maktablar deb aytamiz. Keyingisi cow. Ya'ni bizda w ham undosh harf va cow sanaladigan. Shuning uchun biz buni cows, ya'ni sigirlar deb aytamiz. Keyingisi bizda es. Ya'ni bizda es ni o'ziga xos qoidasi bor. Ya'ni shu berilgan harflardan so'ng biza es qo'yishimiz kerak. Bular s, double s, sh, ch, x, z or o. Ya'ni mashlardan keyin biza mash harflar bilan tugasa biza es qo'shamiz. Misol uchun bus, buses, avtobus, avtobuslar, glass, stakan, glasses, stakanlar, dish, ovqat yoki idish tovoq desa ham bo'ladi, idish. Dishes bo'lsa idishlar bo'ladi. Watch, soat, watches, soatlar. Box, quti, boxes, qutilar. Quiz, pronunciationga e'tibor beramiz. Quiz emas, quiz. Quiz degani bizda test degani. Ya'ni quizzes bo'lsa testlar bo'ladi. Potato, kartoshka, potatoes, kartoshkalar. Bizda 3-holatimiz. Biz 3-holatimizda ies qo'shamiz. Ya'ni qachonki ya'ni noun y bilan tugasa, ya'ni o'zbekchada y harfi bilan tugasa, biz ies qo'shar ekanmiz agar u ot va sanaladigan bo'lsa. Misol uchun activity, mashg'ulot, activities, mashg'ulotlar. Baby, chaqaloq, babies, chaqaloqlar. Bunny, quyon, bunnies, quyonlar. Enemy, dushman, enemies, dushmanlar. Bu yerda lady, xonim, ladies, xonimlar. Fly, pashsha, flies, pashshalar. Pony, pony degani ponies bo'lsa ponylar bo'ladi. Ya'ni bu otni turida shunaqa. Keyingi holatimiz bizda vs bo'lib ketadi. Ya'ni oxirgi harfimiz f yoki oxirgi harfdan bitta oldingi harf ham bizda f bo'lsa, ko'p holatlarda vs bo'lib ketadi. Misol uchun wolf, bo'ri,
wolves bo'rilar, knife pichoq, knives pichoqlar, leaf barg, leaves barglar, wife xotin, wives xotinlar, self o'zi, selves o'zlar, o'zlari, shelf tokcha degani, shelves bo'lsa tokchalar bo'ladi. Elf elf degani bu elvis bo'lib ketadi. Thief o'g'ri degani thieves bo'lib ketadi. Ko'plikda thieves o'g'rilar bo'lib ketadi. Endi biza o'sha ko'plik otlarni irregular pluralsni ko'rib chiqamiz. Ya'ni noto'g'ri ko'pliklar ham bor bizda. Ya'ni bu qoidalarga bo'ysunmaydigan otlar ham bor. Hozir bularni har bittasini birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchisi bizda bu ya'ni man. Ya'ni man degani bu erkak degani. Endi bu ko'plikda man bo'lib ketadi. Ya'ni talaffuzda ko'proq ahamiyat berasizlar. Man, man. Keyingisi woman, women. Ya'ni ayol, ayollar. Keyingisi ox, oxen. Buqa, buqalar. Keyingisi child, bola, children, bolalar. Keyingisi bizda tooth, ko'plikda teeth. Talaffuziga ko'proq ahamiyat beramiz. Tooth, teeth. Biroz qiyinroq, lekin albatta urinib ko'ring. Keyingisi person. Person degani odam, people, odamlar. Goose, g'oz, geese, g'ozlar. Endi bu yerda sal boshqacharoq bo'ladi. Ya'ni biza deerga s ni qo'sha olmaymiz. Boya aytdim, undosh harf bilan s qo'shamiz deb aytdim, lekin bu yerda bu qoida ish bermaydi. Sababi biza deers deb aytolmaymiz. Ya'ni oddiygina deer deymiz. Misol uchun 5 deer, 6 deer, ya'ni 6 ta kiyik, 5 ta kiyik. Ya'ni bu yerda s qo'shmaymiz. Agar qo'shsak xato bo'ladi. Misol uchun bu yerda example berganman. There are 5 deers in the forest. Ya'ni o'rmonda 5 ta kiyiklar bor. Ya'ni bu yerda deers xato bo'ladi. Ya'ni biza bu yerda bu yerda s ni qo'shsak xato bo'ladi. Bu aytganimdek. Ya'ni there are 5 deer in the forest. Ya'ni o'rmonda 5 ta kiyiklar bor. Ya'ni bu yerda s qo'shmadim. Sababi qoidasi shunaqa. S qo'shsak xato bo'ladi. Keyingisi ham xuddi shunaqa. Ya'ni there are 5 fishes in the pond. Ya'ni hovuzda 5 ta baliqlar bor. Lekin bu yerda biza es qo'sha olmaymiz. Ya'ni ch bilan tugayapti, to'g'ri. Lekin bu yerda es o'zi qoidasida ch bilan tugasa noun biza es qo'shishimiz kerak edi. Lekin bu yerda bunaqa qoida ish bermaydi. Agar
es qo'shadigan bo'lsak xato bo'ladi. Ya'ni buni qoida sifatida yodlab olishingiz kerak. There are 5 fish in the pond. Mana bu to'g'ri variant bo'ladi. Ya'ni biz hech qanaqa bu yerda es yoki es yoki ies qo'shib o'tirishimiz shart emas. Shunchaki 5 fish desak bo'ldi. Mana shu bizda to'g'ri variant bo'ladi. Keyingisi ya'ni sheeps deb aytsak bizda xato bo'ladi. Oddiygina sheep deymiz bunda ham. There are 5 sheep in the field. Ya'ni maydonda 5 ta maydonda 5 ta qo'ylar bor. Ya'ni bu yerda es qo'shilgan, shuning uchun bu gap xato bo'ladi. To'g'ri variant there are 5 sheep in the field. Ya'ni maydonda 5 ta qo'ylar bor. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham es qo'shishimiz shart emas. Hop, bugungi darsimiz shular edi. Umid qilaman dars sizlar uchun ancha foydali bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va keyingi darslarimizni kutib qoling. Sog' omon bo'ling.